O'zbekiston ahli hammalaringga assalomu alaykum deymiz yana bir bor. Biz Kulpinoy katta poliyadamiz. Hozir Xudo xolisa bugun 25-yil 13-aprel sanasida turibmiz. O'ta bir go'zal holga kelib qoldi. Xudo xolisa Kulpinoylarimiz bu turgan poliyamizda Charlie sortidan o'zi Kulpinoy ekish O'zbekistonimizda juda ham bir ommalashib bormoqda. Teplitsalarga, umuman ochiq maydonlarga va buni sorti hozir birma-bir o'zimcha tushuntirib ketaman qo'limdan kelganicha. Va buni sorti Charlie nomli sort, xudo xolisa. Hop, endi bugun 13-aprel sanasida turibmiz, 2025-yil. Xudo xolisa bu yil o'tganligiga nisbatan sal kechroq. Ob-havoni hisobigami yoki bir endi bir Allohning qudrati bilanmi, nima deydi, Allohning inoyati bilanmi, hop, yil sal kechroq yoki bir o'z vaqtida. Hop, endi bu Kulpinoyimiz Charlie sort dehqon akalarimiz qo'llari dar ko'rmasin, bir o'ta chiroyli holga keltirib qo'yibdi. Xudo xolisa mana shu oyda 20lariga mo'ljallab turibmiz. 20lariga o'ta bir massaga kirib deydi. O'ta massaga kirib, o'ta bir kuchayib ketadi, o'ta go'zal holatda bo'lib. Hop, bu yerda mana bitta akamizni hop Kulpinoyi pishibdi ochiq dalada. Hop, endi mana qo'ldan kelgancha teryapti ekan. Bu yerda xaridor akalarimiz bor ekan, xudo xolisa. Endi xaridor akalarimiz bilan baribir hop, endi ular to'g'risini aytishga harakat qiladi. Endi kimlardir syomkaga, kamerani oldiga kelishadi. O'sha holatda men nima deydi, o'zimcha bir qo'limdan kelgancha tushuntirish berishga harakat qilib ko'raman. Xolos, endi bu yerda endi bir kishiniki emas bu yer, nima deydi, hammaniki, hamma mirishkor dehqon akalarniki. O'ta bir go'zal holatda bo'lgan Kulpinoyimiz. Buni sortda aytib o'tdim sizga, Charlie sortdan mana. Xolos, dehqon akalarimizni aytishicha, mana shu oyning 15-20lariga, o'zim boya ta'kidlab o'tganimdek 15-20lariga hop o'ta ham bir massaga kirib, o'ta bir go'zal holatga kelib qolishi mumkin. Xolos, ilohim barokasini bersin hamisha dehqonlarimizga. Hamma chiroyli qilib, yaxshi maqsadda nima deydi? Hop, dehqonchilik qiladi, yaxshi maqsadda. Shuning uchun dehqonlarimizga hamisha baraka tilaymiz. Ilohim barakali bo'lsin. Mana shu topgan tutgan dehqonchiliklarda endi kimlar hamma endi bir yaxshi maqsadda dehqonchilik qiladi. To'y tomoshalarga, yaxshilik kunlariga, haj safarlarga borishga, uy qurishlarga, hop, yaxshilik niyatda dehqonchilik qiladi. Hamma hop, endi hammaning orzulari amalga oshirsin, tilab qolamiz. Endi bu yerga o'ta kuchli agrotexnikalar ketibdi. Hop, endi nima deydi, dori darmon deganlardek. Endi bu nima deydi, Kulpinoyimiz o'ta bir